mart kunlari innovatsion rivojlanish vazirligi, oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi hamda Fanlar akademiyasi hamkorligida bahorgi tijoratlashtirish forumi bo'lib o'tmoqda. Mazkur forumda tarmoqlarda joriy etishga tayyor bo'lgan ilmiy ishlanmalar hamda tijoratlashtirishga loyiq bo'lgan ishlanmalar taqdim etilmoqda. Forum doirasida ilmiy ishlanmalar hokimliklar hamda tarmoq tashkilotlariga taqdim etish hamda uch tomonlama shartnomalarni imzolash rejalashtirilgan. Biz Urganch davlat universiteti professor o'qituvchilarimiz bilan birgalikda Innovatsion rivojlanish vazirligiga bahorgi tijoratlashtirish forumiga tashrif buyurdik. Biz forumga Urganch davlat universitetimiz nomidan birinchi qurilmamiz elektr motorlarni silliq ishga tushirish qurilmamiz bilan tashrif buyurdik. Ikkinchi qurilmamiz past kuchlanishli reaktiv quvvatni avtomatik ravishda kompensatsiyalash qurilmamiz bilan tashrif buyurdik. Bu ikkita qurilmamiz ham Innovatsion rivojlanish vazirligidan moliyalashtirilgan, hozirda ishlab chiqarishga ham tatbiq qilinyapti. Past kuchlanishli reaktiv quvvatni kompensatsiyalash qurilmamiz transformatorlarda induktiv bog'lanishga ega bo'lgan qurilma elektr qurilmamiz, masalan, transformatorlar, stabilizatorlar, elektr dvigatellarda keng qo'llaniladi. Past kuchlanishli reaktiv quvvatni kompensatsiyalash qurilmamiz orqali reaktiv quvvatdan iqtisod qilsak bo'ladi. Masalan, Qo'ng'irot soda zavodida bu qurilmamizni tajribadan o'tkazganimizda Qo'ng'irot soda zavodini bitta asinxron dvigateli uchun 1 yillik foydamiz 110 million so'm iqtisod qilindi bitta asinxron dvigatelda. Toshkent davlat agrar universitetining Samarqand filialida tahsil olaman. Filialimiz qoshida maxsus biolaboratoriya tashkil etganmiz. Bu biolaboratoriyada biz foydali hasharotlarni ko'paytiramiz. Bu hasharotlar yordamida biz qishloq xo'jalik zararkunandalariga qarshi biologik kurash olib boramiz. Bu kurash natijasida hozirgi kunda kimyoviy moddalar emas, tabiiy, ekologik toza mahsulot olish maqsadida foydalanamiz. Ham buni ko'paytirishimizdan maqsad ham arzon, ham tabiiy, inson salomatligi uchun umuman zararsiz bo'lgan mahsulotlar, sabzavotlar, mevalar, texnik ekinlarni yetishtirishda foydalanishga qo'llaymiz. Innovatsion vazirlik tomonidan moliyalashtirilgan 80 million miqdorida. Buni foydalanishda shu dalaga ko'paytirib, biolaboratoriya sharoitida ko'paytirib, zararkunandalarga qarshi qo'llaniladi. Ya'ni dalaga olib chiqib, shunchaki maxsus texnikalarsiz, apparatlarsiz shunchaki olib borib qo'yishni o'zi kifoya bo'ladi. Mazkur ko'rgazmalar zalida ilmiy tashkilotlar tomonidan taqdim etilgan loyihalar hamda ilmiy ishlanmalar bilan tanishishingiz mumkin.